degan ekan mashhur biradi. Xullas, bu gapda hikmat ko'p. Axir aytishadi-ku, bizning holidan xabar olmoq. Yaxki, mana bu. Zo'r gapga berilib ketibman. Shumi? Ha. Yur. Hop. Hozir. Hey, yo'qotdik. Voy, esdan chiqibdi. Qayerda edi, ha? Voy, mana ekan. Ye? Ravshan, To'lqin. Kelinglar. Marhamat. Rahmat. Niqoblarni yechib qo'yaveringlar, kasalim yo'qim emas. Rostdanmi? To'lqin, so'z gaplarini unutma. Aytibdi-ku, kasalim yo'qim emas deb. Ustoz shaharda yo'qimni virus tarqalgan deganlar. Tushli vaqti bo'pti, qoringlar ochgandir. Yo'q, yo'q. Ha, ochdi, nima bor? Hozir. To'xta, yordamlashoraman. Niqobini yechganingni ustozga aytib beraman. Undan keyin mehmonda ovqat so'rash odobdan emas. Birinchidan, u kasalim yuqumli emas dedi. Ikkinchidan, ustoz uni uyiga borganlaringda ovqat yemanglar deganlari yo'q. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Balki yersan, o'rtoq? Viruschi? Odamni izvording virus-viruslar. Juda mazali ekan. Ye. Choydan ich. Ma, ol. Nona, shat orta. Hop. Ol, tortinmi? Kasalim yuqumli emas degandingku. Meni qornim emas, meni tomog'im og'riyapti. Nafsing tiyishing kerak edi, o'rtoq. Ha,